Salom sizlarga, любой millioner men giriftor. Men bugun mana shu parkurdan o'taman. Kichkinaroq ko'rinishi mumkin, lekin uni aytgancha o'zim kirvadim. Aytishdan chiqibdi. Eng oxirida bizga boss kutib oladi. Sizlarga qanaqaligini aytmayman. Shuning uchun mayli ko'raveringlar. Qani ketdik. Mana shu parkurlardan o'tamiz biz. Mana bu sandiqda nimalar bor ekan sizlarga ko'rsataman. Ha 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 ha. O'z qo'rqinchli ekan. Mayli, bularni ko'p ko'rish kerak. Olmazga ko'rsataman. Oxirida bizga sovg'a bo'ladi. Mayli, bu yerga biror bir sovg'a qo'yib qo'yaman. Bu sandiqni sindirib yuboraman. Ha, bunda mana shunday narsalar bo'ladi. Bo'lgan edi. Buni tashlab yuborish kerak. Mayli, boss oxirida bizga kino yo'q ekan, sovg'a, hamma sovg'a qo'yadi, hamma youtuberlar, men ham qo'yib beray. Sizlarga qanaqa sovg'aligini ko'rsataman. Shu bilan aytgancha birinchi marta olmazlik qilishni tashlab yuboryapman. Mayli. Mana mening sovg'am shu. Eng hozirda otlasanglar, men bu narsalardan foydalanmayman. Ya'ni mana shunga kelamiz va nastroykaga ketibman va buni bosamiz va bu yerda paydo bo'lamiz. Qani, tushib ketdim. Shunaqa bot bo'laman. Ikkita blok tashlab ketibman. Mayli, uzr obunachilar, lekin men bunday qilishga majburman. Boshqa foydalanmayman. Ya'ni va ketdi, mana uni o'ldirish kerak. Tipi. Mayli, oltin bo'lakcha tushdi. Mana buni ana park oson ketasan demanglar. Mayli, bunday qilishga majburman. Bunday qilmasam aniq o'tolmayman. Yana bu juda qiyin parkur bo'lsa, qandaysiga o'tish kerak? Bitta narsa qilmasdan. Obunachilar, endi va'da beraman, aniq va'da beraman. Boshqa blok ishlatmayman. Voy, qornim ochindi. Mayli. Qayerdadir qish bo'lsa kerak, Mayli, yo'q shekilli. Mayli, mana bu zo'rqa birikki. Qani, ana o'qib bor. Mayli. Men qornim to'ydim, Mayli, ko'z tushmadi. Ana unisini aniq qo'ygan. Shuni aniq. Yeymiz, ketdik. 3-daraja qayoqda yer qoldi? Men tushunmadim. Mayli. Tushib ketdim. Aqlsizlik qildimda, aqlsizlik. Aa! Yana tushib ketdi. Uzr, baqirib boshqacha ovozlar qilib ketyapman. O'zi boshqa qushlar ovozini chiqaraverib shunaqa bo'lib qoldi. Yana chaqib ketdim. Ko'p gapirmayman. Tushib ketyapman. Mana atalab yana tushib ketdim. Bos. Ah! Yana ketdim. Nima, ikki blokka sakrab yubordim ya. Oshirib yubordim. Kechiringlar. Bunaqa ishlaydi yo'q edi. Ya. Yana tushib ketdim. Mayli, sigirni topmaymiz. O'zimizni yugurib o'taveramiz. Yana. Yana tushib ketdim, yana tushib ketdim. Qanchalik parkurni yomon ko'raman. Uchida turib qoldimmi? Malades. Ha. Ha, bos. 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 Manimcha bu eng oson edi. Chunki bir sakrab o'tib ketdi hammasida. Ha, obunachilar, like bosib qo'ying. Like bosib kanalga obuna bo'ling. Mustafa, men do'stim bunaqa qila olmaydi, pro gamer. Ha! Maqtanchoq ekanman, to'g'risini aytsam. Mayli, boshladik. Farmni boshladik. Farmni boshladik. Uncha bir yaxshiroq emas. Yaxshi sakra olmaydimi? Yaxshi sakra olmaydi dema deb o'ylayman. Bu ne? O'z o'ylayman. Yana tushib ketdim. O'zimni chalg'itmay turib, mana tushib ketdim. Yana tushdim. Java regeneratsiyasini olish kerakda. Yana tushib ketdim. Mayli, sakraymiz. Yana ochlikda o'lmasam bo'ldi. Baqir-chaqir qilyapman. Qani bos, o'yinchi. Sen ham o'yinchimisan. Tillarim chalkash ketyapti. Bunga o'yinchimi? O'zim men parkurdan zo'r deb o'ylardim. Mana shuni qish qilib xato qilibman-da. Shuni o'tib ketgan bo'lardim. Mayli, ikkita jonim bor. O'lsam kerak ya. Ha, bir yarimta. Bashirga yo'qmi? Nima? Yuraptimi anchami yoki yurmayaptimi? Yarimta jon. Mayli, chaylab ham o'lib ketdim. Hamma narsani olamiz, bularni ishlatmaymiz. Chunki biz parkurdan o'tyapmiz. Bularga hech nima. Yana tushib ketdim. Kecham tushdi. Men esa dangalarga o'xshab parkurdan o'tyapman o'ziga olib. Qachon o'tib boraman? Mayli. Obunachilar, meni kechirasizlar deb umiddaman. Bunday qilishga majburman. Blok ishlashga majburman. Chunki nima deysizlarmi? Hozir sababini aytaman. Men bu yerga, mana bu yerda tushib ketdim, to'g'rimi? Bu hisob. Men o'tgan hisoblaman bu yerga. Bo'ldi, men finalgacha ozgina qoldi. Ha, bu yer shift emas-ku, unutib qo'yibman. Qani, ochil. Demoqchi edim, mayli, water drop qilamiz. Shekilli. Water drop qilamiz. Bilaman. Qani bos, yaramas o'yinchi. Akani water drop. Water drop neydi? Shu yerni yaramayapman lekin. Mayli, obunachilar, hozir kreativda sindirib, lavalarni qo'yib, hammasini chotka qilib olaman. Lavani olaman. Buni esa qo'yib qo'yaman-da, keyin bo'ldi. Bularni har ehtimolga qarshi olib qo'yamiz, kerak bo'lishi mumkin. Tushuntirganingizdek bu yerda men nima qilishim tushunib bo'lishi shekilli. Mayli, shungacha qorin jonimiz to'lishini kutib turamiz. Mayli, ovqat kerak deyapti yana. Mayli, sigirlarni yoyamiz. Menda jun borligini bir narsani tushundingizmi? Ha, men tenga hajmga junni qo'yib turib, fantaziyalar qilib turib. Mayli. Uxlash payti ham turib bo'lyapti. Mayli, men bu yerda esa video olyapman. Qanday sharmanda. A? Mayli, jon bitta do'ldirish, yarimtasini to'ldirsa bo'ldi o'yinchi. Mayli, men speedrunni boshladim. Blok qo'yilmayapti. Sukani. Su kerak. Mayli, men ketdim. Narsalarim olay, narsalarimiz emas. Suvli paqir emas. Bitta jun olaman. Ana. Buni esa tashlab yuboraman. Yana inventarimga narsa tushib qoldimi? Yo'q, men bularni olmayman. Bularni qani, mana shu yerdan davom ettiramizmi? Bolalar, nima deysizlar? Ha, blokni qo'y. Mana shu qiynoq. Mayli. Regeneratsiya javazini qo'yish kerak. Bo'lmasa o'lib. Aniq menga shu kerak. Mayli, o'zimizga qiynoq. Mayli. Bir shunga tushay. Mana nihoyat men finalga yetib keldim bolalar. Men buning uchun juda ham qattiq qiynaldim. Mayli, mana shu olmoslar uchun hammasini men qildim. Bu junlarni esa ishlatib yuboramiz. Chunki endi bular kerak emas. 46 ta bo'lsak hozir mayli. Hammasi qani, men sizlarga tezligimni ko'rsataman. Mana. Qani, ana. Tezroq qo'yamiz. Mayli, bu kinolar uchun, hammasi sizlar uchun. Bu hammasi harakatlarimiz sizlar uchun. Hammaga xayr. Men meni bot deb o'ylamanglar. Bu parkur judayam qiyin edi. Mayli obunachilar, hammaga xayr. Sizlar bilan men millioner bo'ldim. Kelgusi videolarda ko'rishguncha. Like bosib, obuna bo'lib qo'ying, kommentariy yozing.